E'tiqod shunaqa ekan, odam o'lib qolsa, go'yoki ruhi shodlikni ko'rsa, u yoqqa shodlik bilan ketar ekan degan tushuncha bor ekanda ularda. Yaxshiyam biz musulmonmiz, islom dinidamiz. Xursand bo'ldim. Ashlarni dinida bo'lib qolsak bo'ladi. Faraz qiling, janozada odam o'lib tursa-yu, san'atkorlar kelib tursa, go'rlar muborak. Ko'mgani keldik. Yalla keladi, yalla ketibdi yo, ketibdi, insul bilan ketibdi. Gulsanam Mamazoitova desa, "Ah, kapanim bor deding, ajab, ajab. Mana kiyib yotibsan, ajab, ajab." Bojalar keladi, bojalar. Yor, yor, yoroni, janozalar bo'lsin muborak. Modniy, modniy tobutlarda yotishlaringdan o'rgilin. Ma'luda Asal Xo'jayeva desa, "Of, of, o'lib qopti akam meni, of, of." Paymonasi to'lib qopti, shuni uchun o'lib qopti, oh. Desa Jasur Umirov keladi-da, o'liklarni to'ylarida qo'shiq aytib yurib balad. Keyin Ummon guruhi keladi, birroq. Ummon guruhi kelsa, o'lgan odam mana shunday turib, shular aytmasin deyapti. G'ulomjon Yoqubov, o'lib chiqsang uyingdan, o'rgiloy deb go'ringdanmish. Ana Xurshidbek Rasulov keladi. Nima bo'lgan taqdirda ham uyga tirik qaytmasin o'lik. Otabek Muhammad Zohid yugurib kelib, sakrab tobut ustiga bir chiqadi-da, mayli telba denglar, mayli. Ozodbek keladi oxirida, o zvezdada, bilasizlar Ozodbek. Qabristonda sen gumdon, chuqur ko'milding hammadan. Kel go'rkovlar oldida shu mayitni bitta o'p. Kim keladi yana? Bobomurod Hamdamov. Uzoqda bir mayit yotar, bu kim ekan? Merosxo'rlar qator turar, bu kim ekan? Ko'zim qirin tashlangandimi tobutiga, o'lmaganday kulib yotar, bu kim ekan? Tavba qildim. Yaxshiyam biz islom dinida, Xudoyim islom dinida yaratdi, musulmon qilib yaratdi.